O'lsam, janozamni Raygaz o'qisin. Tobutimni ko'tarsin metandagilar, nimadan jon berdi desalar ayting, gaz, gaz deb jon berdi taksichi denglar. O'lsam, janozamni Raygaz o'qisin. Yozda kuyib, qishda muzlaganlarim klientlar aytsin, bardoshim haqida ash'or to'qisin, mendan norozilar fikridan qaytsin. O'lsam, janozamni Said Ma'mur aka o'qisin, aytolmay qolganim desin metanga, gazni bersin to'ldirib, to'plab bor kuchin, bilmagan bilganim desin Raygazga. O'lsam, olov tanim metan bilan yuving, toki kafanlarim ketmasin kuyib, ketgach yuragimga gaz quyib bering, boray huzuriga metandan to'yib. O'lsam, kafanimni gaz balondan qiling, yorilib ketmasin yonsam qabriga, qabrim qazsangiz sal kengroq oling, yuztalik balon ham ketsin qabriga. O'lsam, metan quring qabrim boshiga, toki заправка qilsin taksichilar, cho'milib yashadim ko'zim yoshiga. Yig'lamang siz, faqat заправка qiling, kichkina soldiring metan заправка ni, narxini 1000 so'm deb yozdirib uying, yozdirmang 28,30 narx ko'tarildi deb. Men ketdim safarga Nexia'm minib. O'lsam, oyoq tomon o'ng tomonimdan to'rtta moshin sig'aykan kolonka quring, sog'inib kelsangiz заправка qiling, qabrimni gul emas, metan bezasin. O'ng tarafdan keling kolonka tarafdan, toki ko'rsin sizni ochiq ko'zlarim, gazni yo'qligini olasizda tan, quvonay keldi deb щедрый klientlarim. O'lsam, she'rlarimni avaylab asrang, imkoni boricha talqating elga. Bilaman, el o'qib, sog'inib, suyib o'tar yozganlarim qo'llardan qo'lga. O'lsam, ahil bo'ling, mehribon bo'ling, imkonin topsangiz to'lang qarzimni, duosini oling men sevgan elni. Meros qoldiraman sizga metan заправка ni.